Endi налог, mayli, kim chidaydi, kim ishlaydi, kim yangi qo'shiq qiladi, o'ldiringlar san'atni. Gap bo'lishim emas. Налог tugul, litsenziyani ham 10 barobar qilib qo'yinglar, o'zlaring ashula aytdilar, boshqa gapim yo'q. Asl san'atkor chiqishga qiynaluvdi shu kungacha, undan keyin ham qiynalar ekan. Yaqindagina davlatimiz rahbari tomonidan san'atkorlar to'y tomosha konsertlar uchun qo'shimcha soliq borasida qaror loyihasi muhokamaga qo'yildi. Nima bo'ldi? Soliq, qo'shimcha soliq, konsert, tomosha yoki to'ylar uchun ham qo'shimcha soliq to'lash borasida loyiha hali tasdiqlanmadi, muhokamaga qo'yildi va bu ko'plab san'atkorlarga yoqmadi va e'tiroz bilan chiqishyapti. Sizga buni munosabat? Endi mana shu yerda bitta narsa aytaymi, yorug'lik kiritaymi? Soliq qaysi tomonga soliq qo'yiladi? Uni o'ylash kerak. San'atkor endi umumiy qilib aytsam borku, o'sha rahbariyatlarimiz ham eshitsin deb, bizni prezidentimizga material olib kelayotganlar juda adashadida. Ana endi man sizlarga aytamanda, indamay keladi shu kungacha. Voy, to'ylarda isrofgarchilik bo'lyapti, san'atkorlar qisqartirish kerak. Agar biz isrofgarchilik bo'lsak, konsertinglarga qo'ymanglar bizni. Nima qilib davlat tadbirlariga bizni qo'yyapsizlar? Sizlar bugun, man masalan bugungi san'atkor emasman, 40 yildan beri kelyapman. Qaysi davrda? Rashidov paytidan beri kelyapti sekin qurilib. Voz kechinglar bizdan. Qo'yinglar, san'atkorlarni qirib yuboringlar. O'zlaring o'tkazaveringlar. Xatmi Qur'on qilib, aqiqa qilib. Nima bo'ladi? Kim ishlaydi? San'atkor o'ziga o'zi eng yomoni ham, eng ishlamaydigani ham. Fonogramma qilish uchun ham necha pul ketadi? Sanaylik. Kosmetologiyaga borishi shart. Это лицо народа. Kiyinib yurishi majbur. Xalqni yuzi. Kiyinib yurishi ham o'shaning uchun yirtiq sirtiqqa man indamay turdim gapirganda. Xalqni yuzi. Biz Amerika emasmiz. Biz urf odatimiz, anaqamiz bor. Lekin bularni pardozi bormi, boshqasi bormi, soliqdan olyapti. Bironta qo'shiqqa pul to'lanyaptimi bizda? Soliq yaxshi. Har bitta bayramga pul to'lashga qurbinglar yetadimi qo'shiqni? Заказ qilayotganda to'langlar, gap bo'lishi mumkin emas. Ya u san'atkorlarni qiryapsizlar. Bugungi kunda juda ham qiyin. Oldingidaqa sponsor yo'q. Oldingidaqa sevib qolib sponsor bo'ladi-yu, mayli-da, o'ynashib bo'lsam. Yo'q, u ham yo'q hozir. Aqlli yo'q qoldi hamma. Sen mani qachon ishlab berasan pulimni deydi. Bitta подарка qilsa, sani bir yil oyoq osti qiladi, qul qilib. Va ko'ryapman. Va ko'ryapmiz. Endi haqiqatni aytadigan bo'lsak, buni kesmasdan haqiqatcha qo'ysalaring, hamma fikr qilsin dasturxonga. San'atkor yomon bo'lsa, san'atkorni puli ko'rinayotgan bo'lsa, biz haligi har kuni ko'z-ko'zchimiz. Biz ko'z-ko'zchimiz. Qilishga majburiyatimiz bor. O'zbekistonda san'atni o'sayotganini biz dunyoga chiqaryapmiz. O'z-o'zidan menga yo Isroil, yo Amerika, yo Hindiston, yo arab, yo boshqasi kiryaptimi? O'sha ko'z-ko'zim uchun kiryapti. Mani ishim shu, vazifam shu. San'atkor vazifasi shu. Bizni san'atkorlarga ko'p umumiy, man masalan qo'lim yo'q, qo'ltig'imga ham olib boraman to'g'risida, haligi qo'ylarni yoniga mollarni qo'yib qo'yib boqaman, charchadim. San'at birov isrofgarchilik bo'lsa ham, san'atkorlar davlatni masalan senatda o'tirganlar, deputatlar hayotiga qaranglar, qizlari qanday yuribdi, qaranglar, isrofgarchilik qayerda ekan? Biz ishlamayapmizmi? Qachon uxlaganimni kim ko'rdi, aytinglar. Man yig'lab yuboraman, man kecha bu kuni yig'lanaman uyda, charchab ketadi odam. Ertalabki 10:30da chiqib ketib, sport kerakmi? Kerak. Я должна быть в форме, я вам нужна. Qachon свист ichib boryapman, to'laganda to'lab, to'lamaganda to'lamayapsan, indamayapsizu. Endi налог, mayli, kim chidaydi, kim ishlaydi, kim yangi qo'shiq qiladi, o'ldiringlar san'atni, gap bo'lishi mumkin emas. Налог tugul, litsenziyani ham 10 barobar qilib qo'yinglar, o'zlaring ashula aytinglar, boshqa gap. Вы не хотите san'atkori bittadan o'ynashini olib chiqadida, ashula ayttirishadi, boshqa yo'q. Asl san'atkor chiqishga qiynaluvdi shu kungacha, bundan keyin ham qiynalar ekanda. Hozir ham orqasida mana aytyapman, shu kunlarda eshitdim, bilasizmi kim поддержка si deyishyapti. Man nima qilay, поддержка si bo'lsa? Так идите, пойте и работайте, пусть они платят налоги. Borarmikin xalq shularga? Hadi, bismillohir rohmanir rohim, shundan boshlaylik. Madaniyat qayergacha boradi? San'atkorga tosh otishdan oldin, man butunlay hamma san'atkorlar uchun aytyapman, o'zaro bir birimizni go'shtimizni yeyishimiz mumkin, ahmog'imiz ko'p, san'atga залётный lar ham ko'pda. San'atkor, sizlar har san'atkor deyapsizlar, hammasi san'atkor emas, ijrochi ko'p, ijrochi ko'p. San'atkorlar juda uchta to'rtta chiqadi. San'atkor chiqsa, kim qo'shig'i yozyapti? Hamma eski qo'shiqlarni olib kelib remix qilib aytilyapti. Yulduz, qayerda to'y kirsang, Yulduz Usmonova qo'shiqlar. Mani birinchi, mani авторский права mni, pulimni yig'ib bersin davlatimiz, не налог dan gapirsin. Давайте будем считать, сколько лет поются мои песни. Я хоть копейку попросила? Нет. Shu qo'shiqlarga nisbatan rivojlanib keldi yoshlar. Ana endi man ham pul to'layman, man pul so'rayman, pulimni to'lab qo'ydim, shuncha yillikini man ham olaman. Я не буду петь. Налоги пусть платят они, которые будут петь. Я, например, не собираюсь все это делать. Man konsertdan to'lasam. Litsenziyani to'lasam. Konsert qilayotganda man bitta o'zimgami to'layapman litsenziyani? Butun ishchilarga kim ishlatsam olaman. Va keyingi savolimiz, yana konsertga qaytamiz. Ya, налог dan gapirdilar. Konsertga qaytamiz. O'tgan yili